Gülçehir abam, aytgan uchun keldi shunaqami? U aytmasa ham kelardim. Lekin to'g'ri. Guli majbur qildi. Qabul qilmadi deyotgandingiz bir kekansizlar. Rostdan ham u meni qabul qilgani yo'q. Men u tomonga talpinyapman. Nihoyat, orzularingizga erishyapsiz, Odil aka. Nihoyat, Gulchehir opaning oldiga qaytyapsiz. Men bundan juda ham xursandman. Dildora, sizga mos emasdi. Sevara, nimaga bunaqa o'zingni urintiryapsan?